Assalomu alaykum. Bugun aytib bermoqchi bo'lgan hikoyamni ko'pchilik eshitgan bo'lishi mumkin, lekin eshitmaganlarga bir takroran aytib bermoqchiman. Bir podshoh vazirlarni o'z huzuriga chaqiribdi. Labbay olam panoh, bizga nima xizmat? Sizlarga bir vazifa bor, ya'ni qarshimizdagi ikkita shahar. Ikkitadan bittasini bosib olishimiz kerak, egallashimiz kerak. Sizlarga vazifa shundan iboratki, bu shaharlarni o'rganinglar. Bu yerda qanday insonlar yashaydi? Ayollari, erkaklari qanday? Qanday yangiliklar bor? Vaziyat qanday bo'layotganini menga o'rganib kelasizlar. Sizlarga bir oy muhlat beraman. Boringlar. Vazirlar kechgan shaharlarga, ya'ni bir oy mobaynida vazirlar ikkala shaharni o'rganish. Bir oy tugabdi, qaytib kelishgan. Olampanoq so'rabdi. Xo'sh, birinchi vazirdan so'rayapti endi. Xo'sh, sen borgan shaharda qanaqa vaziyat bor? U yerda qanaqa insonlar yashar ekan? Ayollar, erkaklar qanaqa? Men borgan shaharda zino to'lib yotibdi. Ayollar erkaklarni, erkaklar ayollarni hurmat qilmagan. Yosh bolalari ham aysh ishlariga berilgan. Erkaklar ayollarini rashk qilmaydi. Zinoga bemalol yo'l qo'yib berishadi. To'g'risini aytaman, men ham zino qildim. Ayol bilan erkak o'rtasida hech qanday masofa yo'q. Erkaklar ichadi, ichadi. Har xil ishlarga, yomon ishlarga berilib ketishgan. Demak, u shahardan men olgan taassurotlarim juda yomon bo'ldi. Yo'qqa ushlab qoldim yo'qni ko'rib. Shunda podshoh ikkinchi vaziriga savol berdi. Xo'sh, sen borgan shahar qanaqa? U yerdan qanday taassurot olding? Qanaqa yangilik? Men borgan shaharda ayol bilan erkak o'rtasida masofa mavjud. Biror ayolni ko'rmadim. Ayollar umuman ko'chaga chiqmasak. Erkaklar ayolini shunaqa rashk qilar ekanki, hattoki men zino qilmoqchi bo'ldim, unga umuman yo'l yo'q. Umuman yo'q. Ularga tilla ham berib ko'rdim, ularga ancha boylik berib ko'rdim, lekin ayollarini rashk qilganidan meni yomon ko'rib qolishdi. Kattalar kichiklarni, kichiklar kattalarni hurmat qilgan. Bu shahardan hech qanaqa yomonlik topmadim. Insonlari juda ham samimiy, yaxshi insonlar ekan. Men borchimdan 3 kun mehmon qilishdim. Mazza qilib yashadim. Bu yerdan hech qanday yomonlik topmadim. Va podshoh aytdi. Birinchi vaziriga, sen borgan shaharni egallashimiz juda ham oson. Yerga pul bersak, erkaklar bizni shunda qurtaradi. Bu yerni juda osonlik bilan egallaymiz. Lekin ikkinchi vazir borgan shaharni esa egallashning ilojisi yo'q. Erkaklari ayollarni rashk qildimi va vatanini ham undan ko'p rashk qiladi, ya'ni himoyalaydi. Biz u yerga kirishimiz qiyin bo'ladi. Ya'ni inson o'z juft halolini rashk qilmasa, boshqa insondan qizg'anmasa, u erkak boshqa, ya'ni vatanini ham himoyalashdan qo'rqadi. Ya'ni vatanini ham rashk qilmaydi. Vataniga yov kelsa, to'g'ridan-to'g'ri darvozani ochib beradi. Ya'ni ikkita farq. Xulosa sizdan.